bayram munosabati bilan Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan vazirlik tizimida uzoq yillar xizmat qilgan va ayni vaqtda nafaqada bo'lgan faxriylarning xonadonlariga tashrif buyurildi. Ular bilan bir dasturxon atrofida yig'ilib, iliq suhbat olib borildi. Suhbat chog'ida faxriylar bosib o'tgan yo'llari, xotiralar va erishgan yutuqlari bilan o'rtoqlashdilar. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida xodimlarini kelib, men xonadonimdan mendan xabar olishlari bu kutilmagan bir voqea bo'ldi. Men o'z nomimdan, oila nomimdan favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbariyatiga o'zimni minnatdorchiligimni bilaman. Favqulodda vaziyatlar faxriysi sifatida kelib, xonimdan xabar olib, bayram bilan tabriklaganliklari uchun ularga katta rahmat. Faxriylardan xabar olib tursa, hayotda ham ma'nosi bo'ladi. Faxriylarimiz yanada kuchga kirib, hayotiy tajribalarini shu yoshlar bilan hali o'zlarining hamkasblaridan bo'lishga bir harakat qilishadi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida xizmat qiladigan harbiy xizmatchilar o'z faoliyatida ko'p bora murakkab vaziyatlarga duch keladilar. Kezi kelganda o'z jonini xatarga qo'yib, insonlar hayotini saqlab qoladilar. Yo'qlovlar davomida xizmat davrida halok bo'lganlarning ham xonadonlariga borilib, ularning yaqinlari holidan xabar olindi. 9-may xotira